Hamaga salom dostlar, Honor Official kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoda biz sizlar bilan tezkor xotiramizni kuchaytirishni ko'rib chiqamiz. Bizni kuchaytirish uchun bizga avvalambor Memredak dasturi kerak bo'ladi. Shu dasturni Telegram kanalimga ko'chirib olishingiz mumkin. Telegram kanaliga aloqani esa video ostida qoldirib o'taman. Ushbu dasturni ko'chirib olganimizdan so'ng dasturni 2 marta bosib boshlaymiz. Quyidagi chiqqan oynaga D tugmasini bosamiz. Bu yerdan next, bu yerdan litsenziya shartlari qabul qilamiz. I agree. Bu yerda esa qayerga ustanovka bo'lishi, next. Bu yerga ham hech narsaga tegish shart emas, hamda install bo'ldi. Ushbu dastur bizga hozirgina o'rnatib olindi. Mana bu yerda agar pitichkani olib qo'ysak, ushbu dasturni mana buni oynani yopganimizdan so'ng ushbu dastur ochilmaydi. Agar pitichka qo'ysak, ushbu dastur bizga to'g'ridan-to'g'ri ochiladi. Mana ushbu dastur. Ushbu dasturning aytishicha mana fiziki pamet, ya'ni bizni tezkor xotiramiz 4 GB, ya'ni 308 GB всего доступно, ya'ni используется 57%, используется доступно, ya'ni bo'sh, buro 63 GB. Buni ham dispetcher zadachidan ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerdagi производительностьga o'tsak, pamyatimiz mana 58 GB уже foydalanyapti. Bu yerda esa 57. Mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin. Endi bu ba'zi bir hollarda 99% aniq qilib ko'rsatadi. Dasturdan ya'ni 1.63 GB, bu yerda ham 1.6 GB. Mana bu yerda esa 2.2 GB. Tezkor xotiramiz zang turibdi. Buning uchun tezkor xotiramizni kuchaytirish uchun mana bu yerdagi Achieve Pamet tugmasiga bosamiz, hamda hozircha foydalanmayotgan ma'lumotlarni ushbu dastur o'chirib tashlaydi, lekin ma'lum bir vaqtdan so'ng ushbu ma'lumotlar o'zini o'zi qaytib qoladi. Masalan, tezkor xotiram kuyib qoldi, bir bola bo'lib kompyuterimiz yomiy qoladigan darajaga olib kelmaydi, shunaqa bo'lmaydi. Bu dasturning hech qanaqa zarari yo'q. Faqatgina shu tezkor xotirani kerakmas ma'lumotlarni vaqtinchalik o'chirib turishga xizmat qiladi. Shunchaki Achieve Pamet'ga bosamiz, hamda D. Mana aytish bo'yicha 422 GB kerakmas ma'lumot, 422 MB sal adashib ketdi, ma'lumotni o'chirdi. Mana 39% pozitsiya bo'lyapti mana. 39, 37 bo'ldi. Mana sekin-sekin kamayib ketyapti. Mana endi bizga 2.6 GB, deyarli 3 GB tezkor xotira bo'sh bo'ldi. Mana ko'rganingizdek 2.2 GB edi, endi esa 1.1 GB ga tushdi. Ushbu dasturni iloji boricha biz xo'sh, qaniydi mana zapuska kod imeni administratori, administrator nomi ostida ochishimiz kerak. Har doim administrator nomini ochgandan ko'ra shunchaki svoystva beramiz. Mana bu yerdan совместимость, mana bu yerga pitichkani qo'yib qo'ysak, zapuskat эту программу от имени администратора. Endi ushbu dasturni har doim ochganimizda bizga administrator nomi ostida ochiladi. Mana administrator nomi ostida ochildi. Mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin. Yo bo'lsa bu dasturdan chiqib ketamiz. Mana bu yerda ham mana turibdi 36%, fiziki pamet 36, virtualni hamda sistemni kesh. Bular uncha shart emas. Bular bizni tezkor xotiramiz emas, faqatgina fiziki pamet degani o'sha bizni tezkor xotiramiz. Ushbu usulni masalan kamdan-kam hollarda 8 GB tezkor xotiralarga tavsiya qilaman. Bu ham kamdan-kam holat, lekin 6 GB, 4, 2 yoki undan past bo'lsa, albatta shu dasturdan foydalaning. Sababi bu sizga kompyuteringizning tezligini biroz darajada oshirib bersa ham oshirib beradi, FPSni ham o'yinlarda ko'tarishi mumkin. Videoda tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Qo'limdan kelgancha albatta yordam berishga harakat qilaman. Bugungi video sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like tugmasini bosishni unutmang, hamda pastdagi podvisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Shuning bilan bugungi videomiz tamom. Bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.